ko'rdingiz-ku. Yangi loyiha o'tibdi-da. Mana meni yana mashhur qiladigan bir ko'rsatuv. Rahmat Anisaga. Tavsiyalarga amal qilgani ko'rinib turibdi. Qonlari yaxshi chiqqan. Kardiyogrammalari ham yaxshi. Yurakda nojo'ya o'zgarish yo'q. Keliningizni hushdan ketish sababi asabdan. Sizlar uni nevropatolog ko'rigidan o'tkazishingiz kerak. Endi nevropatolog ham qatnaydimi? Sog'ligi kerak bo'lsa, albatta qatnaydi. Sizlarga yaxshi bir nevropatolog tavsiya qilaman, o'shalarga borasiz, xo'p? Xo'p. Singlim, menga qarang, men qishloqqa olib ketsam, o'zimizni doktorlarga qaratsam bo'ladimi? Opa, agar qishloqqa olib ketsangiz, bizni qilgan shuncha harakatimiz bekor ketadi. Yana ozgina sabr qiling, xo'p? Nevropatologni tavsiyasidan keyin yana bir xulosaga kelamiz. Sarvara hech qayerga ketmaydi. Shu yerda, shifoxonada davolanadi. Ko'p kelishdik. Mana yo'llamangiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Ha, o'lmas. Sarvarani muolajasi tugagandan keyin uni uyga borib qo'y, o'zing ishga borgin, xo'pmi? Men shundoq kardiologga kirib chiqaman. Bo'ldi, hop. Ki kundoshim borligini qayerdan bildik ana? Agar bu gapni Umida ham eshitsa, butun qishloqqa gap qo'yaradi-ku. Assalomu alaykum. Kattarobodga aka. Yo'q, yo'limiz emas. Ha, shunaqa ham uzr. To'xtat. Alo, yigitni olib ol. Assalomu alaykum. O'tiring, yigit. Rahmat, biz uyga ketayotgandik. O'tiring, tashlab o'tamiz. O'tiring. O'tirmaysizmi? Nega dovdiraysiz? Xodimimni yo'l-yo'lakay tashlab o'tsam nima qipti? Rahmat. O'tir, Sarvar. Yerlarda nima qilyapsiz, yigit? Shu kasalxonaga kelgandik. Uyingiz qayerda? Kattarobod mahallasida. Yangi qurilgan uylarda turamiz. Ha. Yo'limiz ekan, ha? Siz bo'lsa chiqmayman, deysiz. Xo'sh, ishlar qalay, yigit?
İş kıynamayaptı mı? Her kalay yük taşış ağır iş. Rahmat. Hammasi yaxshi. Yengilishni o'zi yo'q u. Bu gapingiz to'g'ri. Lekin har qalay aksar yoshlar tezroq boy, amalli ishni orzu qilishadi. Shu ma'noda so'radim. Meni ishim o'zimga yoqadi. Boshqasini o'ylab ham ko'rganim yo'q. Shu qizmikin? Shundayga o'xshaydi. Chiroyli ekan. Yuzi zaharligi kasalidan bo'lsa kerak. Xuddi barchining yoshligiga o'xshaydi. Tortinchoq, ibo hayosi ko'rinib turibdi. Kasalligi uchun uylanmay yuribdimikin? Yo mablag'dan qiynalib qolishganmi? Bu qizim kelinmi yo singlingiz bo'ladimi? Keliningiz. Mayli. Qo'sha qaynlar. Ha, biz yetib keldik. Mana shu yerda to'xtating. Rahmat sizga. Shu yerda yashaysizlarmi? Hovona uyda turamiz. Ha, yaxshi. Ancha chiroyli joylar ekan. Rahmat. Voy, yaxshi bo'ldi. Yana bir bor rahmat sizga. Hayr. Xo'p, hayr. Ha. Barchin bilan gaplashish vaqti keldi shekilli. Mana endi haydi ketdik. Norxol. Norxol. Labbay. Labbay dadasi. Ha. Qizingdan eshitganlaringni agar qishloqqa yoyib yuboradigan bo'lsang, tilingni sug'urib olaman. Men o'zim tayiga yetmagunimcha bu haqda og'iz ham ochma. Tushundingmi? Tilimni sug'urib olsangiz ham buni baribir aynishni uydagilarga aytaman. Ey. Ular buni bilish kerak. Belki shunda ham bilishar. Men seni ogohlantirdim. Agar gap sendan chiqadigan bo'lsa, otangni uyiga ketaver. Men baribir anishni uydagilarga aytaman. Tilimni sug'urib olsangiz ham aytaman. Bu odam kim? Xo'jayinim. Men ishlayotgan firmaning boshlig'i. Ha. Shumi sizga qarz berib turgan? Shu. Olmas. Unga nega keliningiz dedingiz? Shunday degim keldi. Nima senga yoqmadimi? Yo'q. Menga ham, onangizga ham bu gap yoqmaydi. Menga qara. Agar rostdan ham meni o'ylab chetga chiqaman deyotgan bo'lsang, bilib qo'y. Unda meni dunyodagi eng bebaxt odamga aylantirasan. Mening baxtim sen bilan. Shuni unutma. Shuning uchun hech qachon ketaman deb o'ylama. Ketsang ham, o'lsang ham birga ketamiz, birga o'lamiz. Tushundingmi? Endi esuvga boraver.
Men ishga ketaman. Bo'pti. Bolani o'tsangiz-chi? Eshityapsizmi o'zi? Qarayapman. Hozir ovqatini beraman. Menga olib keling. Voy jona. Yig'ladingmi? Mana ovundi-ku. Nimaga sizni qo'lingizga berganimizdan beri yig'laveradi bu? Avvalam bola qaraganmisiz? Ha, bundan ham injiq bolalarga qaraganman. Negadir tinchimayapti bolangiz? Yoki faqat sizga o'rganib qolgan bo'lsa kerak-da. Bola menga qamasdi. Balki sizni yoqtirmayotgandir. Yoqtirmayotgan bo'lsa boshqa inaga toping. Jahl qilyapsizmi menga? Gapingizga yarasha javob qaytardim-da. Oh, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Voy. Sovuq bo'lganingdan keyin bola qanaqa o'ynadi senga? Buni dumog'ini qaranglar, o'rgildim sendan. Buni qaray. Bir kam endi seni qovoq tumshig'inga qarashim qoluvdi. Alo, Sharif aka. Ha, Maqbuba. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yo'q, hozir bo'sh edim, gapiraver. Nima? Ey, ha deb bolani begona ayolning qo'liga tutqizaverasanmi? Ayiqlayotgan bo'lsa, senga ichki aytgandir. Yoki Malakni qo'msayotgandir. Malakni? Atay qilyapsiz menga? Balki qo'sh qo'llab o'sha malagingizga bolamni berib qo'yasiz-a? Niyati shumi? Ha, albatta. Zo'r fikr. Bola Malak bilan bo'lsa, unda menga nima keragim bo'ladi? Malak va ikki bolangiz. Uyingizda bo'ladi. Ah, qoyilmaqom reja. Oshirib yuboryapsan, Maqbu. Qadiyam asablaring tarangga o'xshayapti menimcha. Arzimagan narsan deb asabiylashavermagin. Bo'pti, o'zim qo'ng'iroq qilib yuboraman. Ha, Marat aka? Men ketdim. Men qara. Bugun ana unga meni mashinamni boramizmi? Farqi yo'q. Nima, siz ichmaysizmi? Yo'q, ichkilik jonga tegdi. Men seni qayerdan olib ketay? Uyimdan olib ketib qoling. Men bir o'tala mashinamni ham tashlab chiqaman. Xo'p, mayli. Aha. Oye, uyg'oning. Oye. Voy. Tirikmanmi? Voy. Hayriyat. Voy, bu nima deganingiz, oye? Yomon shukurdiz menimcha. Yuragim yomon o'lyapti. Xuddi o'limga ketayotgandek bo'ldim bir zumda. Tush ko'ribman. Rahmatli akamni ko'rdim. Yo'q, o'lganliklarini tushimda anglab turibman. Yoshgina qiz ekanman. Akamni tobutga solib, kumushga olib ketishayotgan ekan. Ostonada qo'njili etiklari turgan ekan. Men shu etikni kiyib olib qabriston tomonga ketaveraman. Ketaveraman. Kech tushibdi. Yo'llar qorong'u. Qandaydir og'ir gunohni sezibman. Va shuni vahimasida yugurib ketyapman, yugurib ketyapman. Voy. Xullas, hammasi
Alkaş, Alkaş. Ay, oye, çişken nimalarım kırmaydı. Nega? O'lgan odamni oyoq kiyimini kiyib mana. Oye, qo'ying. Men ham dilimni xira qilmang. Hozir asabim buzilib turibdi. Molagiz yana bolasini menga tashlab chiqib ketdi. Kasal dugonasi unga bahona bo'lib qoldi oxirgi vaqtda. Bilmadim, uyidan u chiqqanmi bu keliningizni. Nima bo'lsa ham mana shu uydan chiqib ketgisi keladi. Tinch qo'y onamiz, Mastura. Ona ham yuragi siqilib ketgan. Uning o'rnida sen bo'lganingda allaqachon hammasini tashlab ketgan bo'larding. Nima? Ketma deb meni uni etagini ushlab o'tirishim kerakmi? Ah, shunchaki ketolmaydi. Voy. Ko'zi to'rt bo'lib, uni hech kim kutib o'tirgani yo'q. Mayli, ketsa ketaversin. O'sha sharifni ham boshini qotirib yubordi mana shu keliningiz. Voy, yana ko'zim chiqyapti. Hali men o'lmasimdan shu gaplarni aytyapsanmi, Mastura? Voy. Oye. Oye. Qayerdan ham gapingga kirib oraga tushdim. Gapingga kirib qayerdan ham aralashdim. Oye, bo'ldi qiling. Bo'ldi qiling, oye. Hozir yana qon bosimingiz ko'tarilib ketadi. Voy. Hadi buni tarifini olganingiz uchun men hozir jahlim chiqib ketdi. Siqilmay, oye. Jon, ojon. Voy. Hozir yana qon bosimingiz ko'tarilib ketadi. Yana tez yordam chaqirishimizga to'g'ri keladi. Yana shifoxonaga tushib qolsangiz kim qaraydi sizga, oye? Haliga dorizni olib kelib beraymi, oye? Bo'ldi, bo'ldi. Men sizga hozir siz yaxshi ko'rgan ko'k choy damlab kelaman. Mana shu keliningiz uyda o'tirganda hammasini o'zi tayyorlagan bo'lardi. Shoshmay tursin. Bor 5 milyon. Bittasi qolib ketdi. Açtım. Yigirma yetti. Bo'ldik mi?
Taklifim haliyam kuchda turibdi. Bo'ldikmi? Kattasi yuta qolsin. Yoshlar, yoshlar. Namuncha bular shoshqaloq bo'lmasa. 31. Yani 20 ming berib turing. Keyingi oy bitta qilib hammasini qaytaraman sizga. Ha, Marat aka siz ham aytding? Aha, ha? Ha? Yo'q. 80 ming bo'ldi. Kam? Yetadi. Nima qilaman? Shuncha pulni qayerdan topib beraman bularga? Sharif, ablah, nimalar qilib qo'yding, ahmoq? Uydagilarga nima deyman? Sharif, kim? Nega siqilyapsan? Atiga 80 ming dollar ekan-ku. Boshing omon bo'lsa topiladi pul, kim? Yo'r, undan ko'ra 5-ta 5-ta qilamiz. Zo'ridan bor oshxonada. Yo'r, yo'r. Sharif, yo'r. Qonimonim kuyib ketdi. Tamom bo'ldi, aka. Bo'ldi qildi. Oynani sindirasan. O'zing ham o'yinga berilib ketding. Ogohlantirdim, to'xta deb. Aka, shu gal yutaman deb juda katta ketding. Mana oqibati. Endi bu ham peshonangda bor ekan-da, ukam. Sen hozir kirib, yaxshilab uxlab ol. Biroz o'zingga kel. Ertalab tog'amning oldiga birga boramiz. Balki bir yo'li topilib qolar. Kelishamiz. Kerak bo'lsa o'rtada mana men turaman. Ha, bo'ldi endi, siqilaverma endi. Bor, kirib uxla. Ertaga ko'rishamiz. Ha, albatta. Mana senga omad. Ahmoq. Nuqul mening yulduzli pallam keladi derding. Mana endi o'sha pallang bilan qo'shmazor bo'l. Çünkü bunun malıydı.
endi qanaq bo'layman. Xonimim kuyib ketdi. Endi men tamom bo'ldim. 80 mingga endi shuncha pulni qayerdan topaman? Shuncha pul. Uydagilarga nima deyman? Mahbubaga nima deyman? Ana xayolingga keltirsang bilan qo'ng'iroq. Nima deyman unga? Yana 100 gram urib kelsa belki karnam ishlab qolar. Ey xudo. Nimaga bolam buncha ko'p yig'laydigan bo'lib qoldi-ya? Yoki Malak unga bir nima qilib qo'ydim ekan. Yoqta pa?
Thank you.